Navoiyda ozodga sharti jinnisi. Mana shu ko'lda 20 metr uzoqlikka suzib borib, "Abu ukam eng zo'ri" deb baqirib berasan. Mana shu insofdan deb o'ylaysizmi? Конечно. Qaranglar, mana bu balchu birinchidan, ikkinchidan itam cho'milmayapti bu. San переживать qilma, hali oxirigacha yetmadim. Kiyimda borasan. Siz menga kiyimni aytganingiz yo'q. Nima farqi bor? Shart manikimi? Hop, aytmadingiz-ku. Bajarasan, shart manikimi? To'liq bajarasan, bo'lmasa hisobga olinmaydi. Bo'laqa! Mana bitta turing bo'pti. Давай, давай! Aka, mana bitta ko'ringlar. Mana bu. Aka, kiyimim dabdala bo'ladi. Aka, bu tuchish bo'lmaydi. Hech kim qila olmaydi bu shartni, ilojsiz. Aka, tush bo'lmaydi. Bu yerga tush bo'lmaydi. Man rahmim kelolmaydi senga, mumkin emas. Xavfli. Botaman. Ilojsiz. Bo'pti, yutqazdim deb baqir. Shartni o'zgartiring, boshqa shart qilaman deyapman. Yo'q. Roket. Botib qolsang mayli, qaytasan, lekin shart o'zgarmaydi. Baribir ko'l topamiz. Krossovkam o'zi 250 dollar lekin. Original Adidas. Qiynamanglar bolani. Voy, krossovkam chiqyapti. Oyog'im chiqib ketdi. Aka, bu yog'imdan ham chuqur xatab yengillashtirib bering. Xo'p, anaqada, mayli. Mana Amitga chiqasan, mana shu yerdan balchiqqa qarab Oldimachasimi? oldimachasi. Ha, taq, taq. Oyog'im qaymayapti. Oyog'im o'zi chiqadi hozir, krossovkam chiqmayapti. Aka, qotdim. Rostdan qotdim. Bo'ldi, qotdim. Nima qilay? Ozod, ozod, ozod. Umuman yordam bermayapti. Umuman yordam bermayapti Ozod Ozodinglar. Chiqarsam bo'ladi, krossovkam qolib ketadi. Krossovkam qolib ketdi. Krossovkam qolib ketdi. Ikkisi ham qolib ketadi. Bitta nima qilaman, to'g'rimi? Ko'rmaga nima bor? Va chiqmayapti. Chiqadi. Va bitta krossovkam chiqdi, tuvar. Qo'lingga bundoq tiqib ol, mana bunaqa tiqib ol. Le cho'kib ketsam, mashinaga kelishga qo'rqib mashina berib qo'ydingiz, a? Qutqaraman ukam deyishu, mana buni ilon, mana buni ilon deyishadi. 1 2 3. Bajarildimi? Bajarildi. Ochib turing. Ertaga Surxondaryoda bo'lamiz, a? Javob. Ertaga men shart beraman sizga. Yig'lab yuborish yo'q, yig'lab Tappa yuborish. tayyorman, tappa tayyorman.